Biza bugun uyoq kishim bilan fast food tayyorlaymiz, ko'ramiz kimdan mazaliroq chiqar ekan. Kettu. 100% menda shirinroq chiqadi. Uyoq kishim pizza tayyorlarkanlar, men lavash tayyorlashga qaror qildim. Yurechaga necha? Pomidor, kolbasalar qo'yilib, sirlar sepilib, keyingi manzil pech. Men bo'lsa tovuqni yaxshilab marinovka qilib qovurib oldim. Bu baxtli kamol. Lavash noniga o'zim tayyorlagan sous, salat bargi, bodring, pomidor va tovuq. O'zingizlar ko'rib turganinglardek, taomlarimiz tayyor bo'ldi. Ko'rinishiga kommentariyada baho berib qo'yarsizlar. Men tayyorlagan lavash yeb ko'raman. Faqat nimadir yetishmayapti-da. Mana. Mana bu o'zi boshqa gap. Pepsi bilan любой ovqat mazaliroq ketadi. Endi pizzani tatib ko'ramiz. Chutki chiqibdi, menga yoqdi. Pizza ham mazali chiqdi, lavash ham mazali chiqdi, lekin mayli bu safar do'stlik g'alaba qozondi. Abdushiy jigarim, sizlar kommentariyaga yozib qoldiringlar, keyingi safar qanaqa ovqat pishirishimizni xohlaysizlar. Let's go.